assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar bugungi elektr bo'limidagi so'nggi mavzuimiz gazlarda elektr toki razryad va uning turlari haqida bo'ladi mana bu kondensator orasida havo bor e, ampermetr esa oddiy holatda nolni ko'rsatadi lekin a, agar biz unga e, masalan mana shu ichidagi ichkaridagi havoni nurlar bilan yoritadigan bo'lsak yoki uh, gaz alankasi orqali qandaydir quv issiqlik miqdori berib issitadigan bo'lsak u holda uh, ampermetr tok o'tayotganini ko'rsata boshlaydi bu yerda nima hodisa bo'ladi shu haqida gaplashaylik mana agar biz uh, um, atomlar uh, aslida masalan havo temperaturasida neytral holatda bo'lishadi bu degani ulardagi protonlar soni har bir atomdagi protonlar soni elektronlar soniga teng bo'ladi lekin biz agar ularni qizdiradigan bo'lsak ulardagi e, ularning e, kinetik energiyalari ortib harakatlari tezlashadi natijada endi ular bir birlariga to'qnashganda odatdagi masalan xona temperaturasida to'qnashgandagi kabi bo'lmaydi bu chunki endi ularning kinetik energiyalari katta bo'lganligi sababli ular to'qnashganlarida E, biridan ikkinchisiga elektron o'tib qolishi sodir bo'ladi yoki umuman elektron to'qnashuv natijasida elektron e, atomni tashlab chiqib ketishi mumkin bo'lib qoladi ya'ni natijada biz gazlarni ionlashtirgan bo'lamiz qisqasini aytganda e, masalan musbat ion deb o'rgangan edik o'tgan darsimizda ham shundoq bo'lsa darslarimizda o'rgangan bo'lishimizga qaramay yana bir marta aytib o'taman musbat ion degani unda protonlar soni elektronlar sonidan ko'p degan ma'noda edi ya'ni mana shu musbat ion degani e, atomda e, elektron ma'lum masalan bitta elektron atomni tashlab chiqib ketgandan keyin protonlar e, soni ortiqcha bo'lib qolishini hisobiga atom musbat zaryadli bo'lib qolardi va uni musbat ion deb atagan bo'lardik manfiy ionda esa atom atoma o'ziga tashqaridan yana bir elektronni biriktirib olishi natijasida endi unda protonlar sonidan elektronlar soni katta bo'lib ketadi natijada atom manfiy zaradlanib qoladi va shuning uchun uni manfiy ion deb ataymiz xullas biz mana bu ultrabna nurlar ta'sirida yoki alanga bilan issiqlik berish natijasida gazlarni ionlashtirishimiz mumkin bo'ladi endi gazlar ionlashtirilgandan keyin esa mana bu tarafimizda musbat qoplamamiz bor edi kondensatorda bu taraf esa manfiy qoplama ya'ni manfiy zaryadga ega bo'lgan qoplama o'z o'zidan demak manfiy ionlar mana bu manfiy qoplama tarafdan qochib musbat qoplamaga qarab musbat ionlar esa musbat qoplamadan qochib qochib manfiy qoplamaga uh, qarab harakatlangan bo'lardi va bu yerda zaryadlarning tartibli harakati tufayli E, to'q o'qiyotganini ko'ramiz endi mana ushbu sxemani tuzib oldim aytib o'tganimdek gazlarga biz ta'sir o'tkazganimizdan o'tkazib ularni ionlashtirganimizdan so'ng bizda musbat yo'llar paydo bo'ldi mana uni ko'k rangda belgilab qo'ydim va manfiy yo'llarni qizil rangda belgilab qo'ydim va ba'zan to'qnashuv natijasida atomdagi elektron butunlay erkin elektronga aylanib qolishi ham mumkin shuning uchun mana orada elektronlar ham joylashdi demak gazda elektr tokini manfiy ion musbat ion va elektronlar hosil qilarkan endi aytib o'tganimizdek demak mana bu kondensator qoplamalarini musbat qoplamasini anot manfiy qoplamasini katod deb yozib qo'ydim demak bu taraf musbat bu taraf manfiy edi demak musbat qoplamaga manfiy uh, zaryatlar yoki manfiy ion um, harakatlanadi ya'ni elektron bilan manfiy ion musbat qoplamaga qarab harakatlanadi uh, musbat ion esa manfiy qoplamaga ya'ni katodga qarab harakatlanadi va shu yerda elektr toki hosil bo'ladi endi gazlarda elektr oqishiga elektr toki oqishiga esa gaz razryadi deb ataladi gazlarda tok o'tish hodisasiga gaz gə, razradi deyilar kan endi mana bu qurilmaga e'tibor qaratsangiz bu mana reastat edi va reostatda men sizlarga reostatda kuchlanishni o'zgartirish vazifasini tushuntirib o'tgandim ya'ni bu yerda biz tok manbai orqali kuchlanish olamiz mana bu kondensatorimizga va u mana bu reostat orqali esa kuchlanishni qiymatini o'zgartirishimiz mumkin bo'lardi mana endi shu yerda tok o'tayotganligini bilib oldik agar biz kuchlanishni orttirib boradigan bo'lsak u holda mana bu demak masalan kuchlanishning qiymati kam vaqtida kamroq zaryadlangan zarralar katotga va anotga yetib edib borayotgan bo'lsa kuchlanishni orttirib borganimiz sari ko'proq yetib borishni boshlaydi bu esa tok kuchini ortishiga sabab bo'ladi shunday qilib keling biz hozir tok kuchini küşlani, kuchlanishga bog'liqlik bog'liqligi yoki volt amper xarakteristikasi ham deyiladi mana shu tok kuchi va kuchlanish orasidagi bog'lanish grafigiga volt amper xarakteristikasini o'rganamiz mana grafikni chizib oldim endi tushuntirib o'taman dastlab biz kuchlanishni orttirib borgan sarimiz mana kuchlanishni orttirib borganimiz deganimizda mana mundoq e'tibor bersak mana kuchlanishni qiymati ortib boryapti va unga mos keladigan tok kuchi ham ortib boryapti masalan mana bu nuqtada mana bu qiymatni ko'rsatayotgan bo'lsa kuchlanishning mana bu qiymatida mana bu qiymatni ko'rsatyapti tok kuchi shunday qilib tok kuchi ortib boryapti e, sababi aytib o'tganimizdek e, kuchlanish ortgani sari katotga va anodga zaryadlangan zarralarning yetib kelishi e, ortib boradi shuning uchun ham kuchlanish ortganda uh, uh, um, mana tok kuchini ortayotganligini ko'ryapmiz va bora bora vaqt o'tishi bilan to'xtaydi bunaqa o'sish tez o'sish to'xtaydida bir vaqt kelib kuchlanishning qaysidir bir qiymatidan boshlab tok kuchi o'smay qoladi tok kuchi o'zgarmay qoladi mana kuchlanishni oshirib boryapmiz mana bu qiymatda mana bu äh, sohada lekin tok kuchi o'zgarmay qolyapti sababi Ə, mana shu yerda bizda nechta zaryadlangan zarralar bo'lsa ularning barchasi katotga va anodga yetib ke kela boshladi ya'ni ortiqcha zaryad o'sishi yo'qolganligini natijasida ya'ni kelishining soni katotka ke va anodga yetib ke kelayotgan zaryadli zarralarning o'sishi to'xtaganligidan to'q kuchi ham bu yerda to'yinib qoldi ya'ni mana bu to'q kuchini qiymatiga to'yingan to'q deb aytamiz deb o'tgangi darsimizda o'rgandik demak buni i to'yingan tokning birinchisi bo'ldi endi bu endi kuchlanishni orttirib boraversak ma'lum bir qiymatdan keyin tok kuchi yana kuchlanishga proporsional ravishda orta boshlaydi nima uchun shu haqida gaplashamiz mana bu rasmga e'tibor qarating kuchlanish ortib ketdi ya'ni mana bu elektr maydon kuchlanganligi ortib ketdi natijada zaryadli zarralarga ta'sir etuvchi kuchimiz f teng masalan qu ko'paytirilgan e edi endi masalan elektron uchun elektron zaryadi ko'paytirilgan elektr maydon kuchlanganligi deb yozib olsam bo'ladi va endi masalan tasavvur qilamiz elektron mana bu joydan e, ikkinchi bir e, gaz bilan to'qnashgungacha qandaydir lyambida yo'lni bosib o'tdi deylik bu yo'lga ya'ni mana e, yana bir marta qaytarib o'taman elektron e, bir energiya masalan bir to'qnashuvdan bir, bir atom bilan to'qnashuvdan keyin ikkinchi atomga yetib borguncha bo'lgan yo'lni lyambida deb belgilab oldik bu yo'lga erkin yugurish yo'li deb aytamiz demak erkin yugurish yo'li ele, elektron uchun e, mana shu teng bo'lsin deylik shunda shunda e, masalan elektronning oladigan energiyasi mana shu kuch ta'sirida e, mana bu ifodaga teng ya'ni kuch ko'paytirilgan yo'l mana shu e, mana bu kuch ta'sirida mana shuncha yo'l davomida ta'sir qilib demak u mana shuncha energiya yig'adi o'ziga ya'ni masalan elektron bitta atom bilan to'qnashganda e, energiyasini bir katta qismini ana shu atomga e, berib tormozlangan bo'lsa endi elektr maydon ta'sirida u yana mana bu energiyani olib bir atomdan ikkinchi atomga qarab ya'ni ikkinchi atom yo'lidan chiqquncha tezlashib boradi va endi ikkinchi atomga to'qnashyapti mana shu holatda endi mana shu mana bu bosqichimizda e, elektronning mana bu olgan energiyasi shunchalik yani, katta bo'lib ketarkanki u yo'lidan chiqqan atom bilan to'qnashgan vaqtida undan elektronlarni urib chiqara boshlarkan aslida mana bu energiya xuddi shu kuch ionlarga e, ham ta'sir qiladi e, ya'ni mana bu manfiy ion musbat ionlarga ham ta'sir qiladi lekin e, ya'ni mana bu ularning zaryadi ham bir xil mana shu zaryad elektron masalan bitta elektronni yo'qotgan musbat ionning zaryadi ham bitta elektronni zaryadiga teng faqat musbat ishorasi ya'ni ularga ta'sir etayotgan kuchlar bir xil musbat ionga ham elektronga ham ta'sir etayotgan kuch bir xil lekin masalan musbat ionning yugurish yo'li erkin yugurish yo'li ele, elektronnikiga nisbatan judayam kichik sababi uning massasi katta bo'lganligi sababli yugurish yo'li kichik erkin yugurish yo'li kichikligini hisobiga u musbat zaryad va manfiy zaryadlar elektronlarni urib chiqarishga qodir bo'lmaydi lekin elektronning energiyasi o'zi to'qnashgan atomda elektronni urib chiqarishga yetadi natijada bu yerda endi mana shu elektronning to'qnashuvi natijasida yana ortiqcha E, zaryadlar tok tashuvchilar paydo bo'lib qoldi ya'ni elektron va ion e, musbat ion paydo bo'lib qoldi bu yerda va mana shu tokning oshishiga sabab bo'ladi va ana shu e, paydo bo'lgan yangi e, zaryad tashuvchilar ham to'lig'icha e, katodga va anodga yetib bora boshlagandan keyin esa yana to'yinish yuz beradi demak mana bu sohada e, yana to'yinish yuz berdi i to'yinish ikki deb yozib qo'ydim endi agarda e, biz kuchlanishni yana orttiraveradigan bo'lsak bu yerda yana zaryad ortishini ko'rar ekanmiz. sababi endi bu safar e, masalan e, musbat zaryadimiz musbat ionimiz e, mana bu masalan yo'lida davom etib katodga yetib kelgunicha mana bu e, energiyani olib shu darajada katta bo'lib borar ekanki, uning energiyasi endi u katodga kelib urilgan vaqtda katoddan ortiqcha elektronlarni chiqarib yuborishni boshlarkan e bu gapni manfiy ionga nisbatan olmaymiz sababi manfiy ion anodga yetib borganida anodda elektronlar yetishmayotganligi uchun bu yerdan yana elektronni ortib chiqarib olish judayam katta energiyani talab qilgan bo'lardi lekin mana bu musbat ion katodga yetib kelgan vaqtda esa katodda o'zi shundoq ortiqcha elektronlar bor katodga qattiq zarb bilan urilgan vaqtida endi mana bu musbat ionimiz katoddan elektronlarni urib chiqara ekan natijada e, yana qo'shimcha zaryad tashuvchilarning hisobiga tok kuchi ortib borayotganini ko'rarkanmiz demak volt amper xarakteristikasi gaz razryadida mana shu ko'rinishda bo'lar ekan demak bosqichlarini mana aytib o'tdim yana o'ziz gaplarimni nima qilib konspekt qilib boring demak gaz razryadi ya'ni gazlarda tok o'tishi ham mana bu hodisalarga ko'ra ikki xil bo'lar ekan ya'ni mana bu joygacha deb ayta olaman buni birinchi qism nomustaqil razryad ya'ni nomustaqil degani mustaqil, de mustaqil bo'lmagan ravishda tokning paydo bo'lishi gazlardagi gazlardan tok otishi gaz razryadi deyiladi ya'ni nomustaqil razryad demak mana bu qismda nomustaqil razryad deyotganimiz sababi a, bu yerda faqatgina tashqi kuchlar ta'siridagina biz tok olishga erishdik ya'ni a, ultra, ultra binafsha nur ta'sirida yoki olov bilan issiqlik berish natijasidagina mana bu joyda gazlarni ionlashtirishga va elektr tokini hosil qilishga erishdik gaz razryadini hosil qilishga erishdik shuning uchun ham bu nomustaqil ya'ni mustaqil, mustaqil bo'lmagan ravishda ya'ni tashqi kuchlar ta'siridagina yuz berayotganligi uchun nomustaqil razryad bo'ldi undan keyin esa mustaqil razryad deb ataladi bu qismi sababi endi biz mana bu gazni bir marta ionlashtirib elektr toki o'tishini yo'lga qo'yib bo'lganimizdan keyin kuchlanishni orttirib borganimiz sari mana kuchlanish qiymati ortib boryapti kuchlanishni orttirib borganimiz sari bu yerda mustaqil razryad hosil bo'lyapti ya'ni endi gaz o'zini o'zi özü ionlashtiryapti ya'ni mana birinchi holatda aytdik elektron mana bu energiyasi bilan atomlarga urilib ularni ionlashtiradi dedik elektronlarni urib chiqaradi dedik va keyin esa mana bu qismda esa musbat ion katodga ke kelib elektronlarni urib chiqaradi dedik ya'ni endi mustaqil razryad boshlandi ya'ni gaz o'zini o'zi uzı, ionlashtirishni boshlab elektr tokini tok kuchini hosil qilayotganligini hisobiga bu qismdani mustaqil razryad deb aytar ekanmiz ya'ni gaz razryadi ikki xil bo'lar ekan nomustaqil razryaд va mustaqil razryaд endi mana shu joyda umumiy tokni aytib o'tishim kerak mana umumiy tokni esa demak i protonlar ya'ni musbat ionlar mana mana bu yerda i koydum, musbat deb qo'ydim musbat ion plus i manfiy ion manfiy ion demak minus qo'ymoqchi edim va i elektronlar hosil qilar ekan musbat ion manfiy ion va elektronlar hosil qilar ekan endi mana shu joyda yana bir narsani aytish mumkinki mana bu musbat ionning hosil qilgan toki aynan manfiy ion manfiy ion ion, ion deb yozib qo'ysam bo'lar bo'larkan ion va elektronning hosil qilgan toklarini yig'indisiga teng deb ayta olamiz sababi bu yerda masalan nechta atom o'zidagi elektronlarini yo'qotgan bo'lsa shularning hisobiga ana shuncha masalan o'nta atom o'nta elektronni yo'qotgan bo'lsa shuni hisobiga tasavvur qilamiz sakkizta manfiy ion hosil bo'lishi mumkin natija wow. <coughs> sakkizta ion o'ziga sakkizta atom o'ziga elektronlarni birlashtirib olish natijasida sakkizta manfiy ion va ikkita masalan erkin elektron hosil bo'ldi bo'lgan bo'lishi mumkin ya'ni musbat ion hosil qilgan tok kuchi manfiy ion hosil qilgan va elektron hosil qilgan toklarning yig'indisiga teng ekan hozirgi bergan ma'lumotlarimiz yetarli bo'ladi deb o'ylaymiz keyingi darslar darsimizda magnetizm bo'limini boshlaymiz e, ungacha xayrlashib qolaman salomat bo'ling